Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz podpisçiler, barchangizga qurbon hayit ayyomi muborak bo'lsin aziz do'stlar. Mana bugun biz Akmal aka bilan hayitlab chiqdik, inshaalloh xudo xolasa sizlar ham hayitlab kelingizlar. Hozir kamrek video obzor qilamiz inshaalloh. Chiqqan joylarga, borayotgan joylarda video davomida ko'rasizlar. Yana bir bor qurbon hayitlaringiz muborak bo'lsin. Yana bir bor qurbon hayitlaringiz muborak bo'lsin.